Assalomu alaykum hurmatli dasturchilar. Bugungi darsimizda foydalanuvchidan raqamli ma'lumot turlarini olish usulini ko'rib chiqamiz. Odatda foydalanuvchidan ma'lumot olishda input funksiyasidan foydalanardik. Input funksiyasi foydalanuvchidan faqat matnli ma'lumot turini olardi. Agar bizga raqamli ma'lumot turi kerak bo'lsa, biz int funksiyasi yoki float funksiyasidan foydalanamiz. Int funksiyasini input funksiyasidan oldin yozib olamiz. Int funksiyasining ichiga esa input funksiyasini beramiz. Bu yerda birinchi input foydalanuvchidan ma'lumot oladi, int funksiyasi esa uni raqamli ma'lumot turiga aylantiradi. Yoki float funksiyasi orqali ham biz foydalanuvchidan onli son ko'rinishidagi raqamli ma'lumotni olishimiz mumkin. Uni ham int o'rnidan float qilib yozsak bo'ladi. Va biz ikkita qiymatning yig'indisini s o'zgarishiga saqlashimiz mumkin. Print funksiyasi orqali ularning yig'indisini s ning qiymatini chop qilishimiz mumkin. Birinchi butun sonimizga 5, onli sonimizga 4.5 kiritsak, yig'indisi 9.5 bo'ladi. Xuddi shunday qilib foydalanuvchidan raqamli ma'lumot turlarini olib, uni dasturimizda ishlatishimiz mumkin.